Akamdan yaxshimisan, qo'lingni o'ng. Ey, tegmagin, qo'ygin. Pulni keyin tashib ketaman. Men magazinni bankrot qilasan, qo'ygin. Voy, shu yerda ham pismiqsan, ey. Bitta kolani ayasang bor. Maza yaxshimi? Suvlar ham sovib ketdi bor. Mana bunaqa qancha bo'lyapti endi? Jiyanga olsam. 50 000 bo'lyapti. 50 000 degan, ну, lekin sal qimmat lekin. Ota bo'yinchoq kattada. Bolalar maza o'ylaydi. Ey, amma. E, ota, qo'y, sen qarzing bor. Hali qarzing bilsin. O'tgan safar qarzing bermiyor bu. Qarzing to'la kelib ketdi. Жалко. Ha, жалко, qo'y. Nimaga unchalik bo'lib ketdi? E, qo'y joyiga. Senlar meni bankrot qilasanlar. Ha, bitta bersang. Qarzlaring ko'payib ketyapti. Qo'ylaring undan ko'ra. To'lab keyin olaverlaring. Voy, Qo'ylar, shuni ham unaqa emas. berib ketaman oyligim Yo'q, chiqqandan hali keyin, senlar kutishga vaqt yo'q. Keyin do'kon o'zi to'lib ketdi. Qolmayapti narsa. To'lishing kerak, jigarlarim. To'lab qo'ylar, qimmat bo'lib ketdi qarzlaring, oshib ketdi. И, ana qara, qara. Hey, qo'y, chiqarib hozir hamma joy bankrot qilasanlar. Qo'y, qo'y joyiga. Bor, pullaring do'konga kelasanlar, hayralaring do'konga. Chiq. Elbek, seni 1 million qarzing bor. Qani o'sha qarz? Mayli, to'layman. To'lab Oyligim qo'y tushsa, desin. oyligim tushsa, namuncha. Shunaqa berib yuboraman, ota, namuncha so'raverasan. Qarzing bor, pulni ber, pulni. Beraman, To'lalaring deb tez turibman, yo'q, beraman. qolmayapti hech bala. Tez tez meni продукт to'ldiray do'konni. Mana qancha Qarzni edi? kamaytir. Mana qancha edi? Ochib ber. O'rtog'ing qarzing bor, Voy. to'lagin keyin qo'ygin o'rtog'im. Ochib ber. Keyin safar 4000 ekan, u. Sen qarzlaring berlaring bu. Bo'ldi, o'rtoq, Voy, boshqa haydab safar, yuborish, давай. voy. Давай. Pulni to'laysanlar, keyin kelasanlar, давай. Chop. Hey, O'rtoq, mana shu o'tgan safar bermading qarzingni. Qo'y, Жалко mi? joyiga qo'y. Жалко. Sen qarzing bor, qarzing to'ladi, keyin olib Жалко mi, ketaver. o'rtoq, жалко Жалко, mi? o'rtoq, qarzingni ber, keyin olib ketaver. Mayli. Bo'ldi, qarzni berlaring. Bo'pti, sog' bo'ling.